Ko'zning tuzilishi va funksiyasi. Ko'z kalla suyagi yuz qismidagi ko'z kosasida joylashgan bo'lib, ko'z soqqasi, ko'rish nervlari va ko'zni yordamchi qismlaridan iborat bo'ladi. Yordamchi qismlarga muskul, ularning nervlari, qon tomirlar, qovoqlar, kipriklar, qosh va yosh bezlari kiradi. Ko'z olmasi sharsimon shaklga ega bo'lib, sirtiga ko'zni harakatlantiruvchi muskullar birikkan. Oldingi, o'rta va orqa tarafdan. Shuning hisobiga ko'z harakatga kelib turadi. Ko'z olmasi 3 ta pardadan iborat. Tashqi oqsil parda, ya'ni sklera, o'rta qon tomirli parda, ichki to'rsimon pardadan iborat bo'ladi. Ko'zning tashqi oqsil pardasi ko'zning oldingi qismida tiniq muguz parda, shoh pardani hosil qiladi. Ko'z soqasining orqa tashqi pardasi bu sklera deb atalib, ko'zni tashqi tarafdan himoya qilib turadi. Tomirli parda qon tomirlari va pigmentli hujayralardan iborat. Tomirli parda ko'zning oldingi tomonida qalinlashib, kiprikli tanani hosil qiladi. Kiprikli tana muskullari esa ko'z gavharini shaklini o'zgartirib turadi. Kiprikli tana oldida pigmentli kamalak parda joylashgan. Aynan ko'zning rangi kamalak pardadagi pigmentlarga bog'liq. Kamalak parda markazida esa ko'z qolachig'i joylashgan. Qolachiq teshigini o'rab olgan halqa muskullar uni torayishiga, kamalak pardani o'z muskuli kengayishiga yordam beradi. Ko'zning ichki to'rsimon pardasida yorliqga sezgir tayoqchasimon va ko'rpachasimon hujayralar joylashgan. Ulardan ko'rish nervlari chiqadi. To'rsimon pardaning ko'rish nervlari chiqadigan joyi ko'r dog' deyiladi. Tayoqchasimon va ko'rpachasimon hujayralar ko'rish analizatorining retseptorlari hisoblanadi. Odam ko'zida 130 millionga yaqin tayoqchasimon, 7 millionga yaqin esa ko'rpachasimon hujayralar mavjud. Kamalak pardaning orqasida ikki tomonlama qavariq linza, ko'z gavhari joylashgan. Ko'z gavhari rangsiz, tiniq va tig'iz modda hisoblanadi. Gavharda qon tomir va nerv tolalari bo'lmaydi. Gavhar yorug'ligini sindirib o'tkazish xususiyatiga ega. Gavhar tiniq kapsula bilan qoplangan. Gavharga kiprikli belbog'li tolalar, ya'ni sinnov paylari joylashgan. Bu paylarga birikkan kiprikli muskullar qisqarganda paylar bo'shashib, ko'z gavharini shaklini o'zgartiradi. Qavariq botiq shaklga keltiradi. Ko'z gavhari va to'rt qavat oraliq shishasimon suyuqlik bilan to'lgan. Ko'z gavhari qavariqligi buyumning yaqin yoki uzoqda joylashganiga qarab o'zgarishi mumkin. Bu hodisa ko'zning akkomodatsiyasi hisoblanadi. Rasmda ko'rib turganimizdek, ko'zning normal ko'rishi emmetropiya. Uzoqdan ko'rishi esa, ya'ni tug'ma uzoqni ko'rishi aynan ko'z soqasini kichik, ya'ni yassi bo'lishi, shoh qavatning o'zgarishi, ya'ni shoh qavatdagi sindirish xususiyatining o'zgarishi, ko'z gavharini sindirish xususiyatining o'zgarishi, ya'ni kamayishi bilan bog'liq hisoblanadi. Uzoqni ko'rish tasvir sariq dog'dan keyinda hosil bo'lish bilan bog'liq. Bunday holatlarda qavariq ko'zoynak tasvirini oldinga, to'rli qavatga surishiga yordam beradi. Qarilikda kelib chiqadigan uzoqni ko'rish esa ko'z gavhari egiluvchanligining pasayib, yassiroq bo'lishi va ko'zning akkomodatsiyasining pasayishi, ko'z olmasining kengayib qolishi tufayli tasvirning sariq dog'dan oldinda, ya'ni sariq dog'ga yetib bormasligini hisobiga hosil bo'ladi. Bunday holatlarda botiq linzali ko'zoynak tasvirni orqaga surib, sariq dog'ga tushirishga yordam beradi.